Barangbarisya Muhammad wa batalan salawat ugrub lar bolsun. Allah ibn Malik'tan rivoyat qilinadi. Alloh ularning taqdirini birlashtirganiga 10 yildan oshgan bo'lsa-da, qishloqda ulardek baxtiyor oila yo'q edi. Ammo yaratganning bandasiga sinovlari hali oldinda ekan. Umr yo'llari doim ravon bo'lavermagandek, ularning yorqin, baxtli kunlari ham zulmat ichida qolishi hech birining xayoliga kelmagan edi. O'sha mudhish kun bir ojizaning butun shirin hayoti va orzular bir soniya ichida Ostan ustun bo'lib ketdi. Jufti halola Allohning amri bilan olamni tark etgan edi. U esa erining tobuti orqasidan farzandlarini quchoqlab yig'lagancha qolib ketaverdi. Banda tirik jon ekan. Ular vaqt o'tishi bilan ko'nikisha boshladi. Farzandlar otasi faqat shirin xotiralarga aylandi. Lekin eri yo'q beva ayol kulsa ham Yig'lasa ham odamlar nazrida buzuq ayol bo'lib ko'rinaverar ekan. Bu hayotning palaxmon toshlari ayolning boshiga ni-ni kulfatlarni solmadi deysiz. Bo'rining yesa ham, yemasa ham oziqon. Qo'ni-qo'shlarning ola qarashi-yu, qishloq erkaklarining pichinglari uni jon-jigarini o'rtardi. Hayotida bo'layotgan zahmatlarning go'yo cheki yo'qdek. Bolalarni qornini to'yg'azish, ularni ustini butlash yolg'iz ayol uchun eng mashaqqatli tashvish edi. Bolalarga bugun nima yediraman? Nonni qayerdan topaman? Kimdan najot so'rasam kabi savollar uni bag'rini o'rtay boshladi. Farzandlarni onaizorga multillab qarashlari ayolning jigar bag'rini tilka pora qilardi. Kunlarning birida 3 kundan beri ovqat ichmagan kichik qiz Onasining etagiga yopishib yig'lay boshladi. Onajon, qornim och. Bugun nima ovqat qilib berasiz? Rossa ham ovqat ichkim kelyapti. Katta qizi esa tizzalarini quchoqlab onasining holini ko'rib, yig'idan ko'zlarini berkitib o'tirardi. Ukalarining tinimsiz onasini qiyin ahvolga solib yig'lashlarida ich-ichidan ezlardi. Kunlarning birida katta qizi erining yakkasini uyga yordam so'rab bordi. Lekin bir mahal qizning eshikdan yig'lab kirib kelganligidan qo'rqib ketdi. Qizi esa qaytib uyiga bormayman. Kelinoyim yetimcha, qaytib ostona xatlama deb qo'yib chiqdi deb ho'ngrab yig'lab yubordi. Bu voqealar achchiq zahmatning endi boshlanishi edi. Ustiga biror bir yangi kiyim ilmagan mushtipar ona umrini farzandlarga bag'ishlagandi. Lekin uning ust boshdan jirkangan qo'ni-qo'shnilar, xotinlar doim uni ortidan g'iybat qilishib mensinmasdi. Tavba, ayol degani ham shunaqa xunuk bo'ladimi? Sal mundoq o'ziga qarasa-da, balam balam deb o'zini o'tdan olib cho'qqa tashlaydi. Yetimlar biror narsani qoyillatib qo'yarmidi? Hozir puling bo'lsa amaling bor. Bu bechoralar bir o'qishni yolchitib o'qishsa ekan, amalga erishsa. Kunlarning birida maktabda katta o'g'lining sinfida o'qituvchining sumkasidan pul yo'qoldi. O'qituvchi esa sinfdagi hamma bolalarning sumkasini tekshira boshladi, ammo pul topilmadi. Shunda o'qituvchi, "Otasi yo'q bechora, endi o'g'irlikka o'tdingmi?" deb o'quvchini sotirab direktor xonasiga olib bordi. Nohaq tuhmatlardan qanday oqlanishini bilmagan bola yig'idan nari o'ta olmasdi. Pulni u olmaganligini esa isbotlay ham olmadi. Ammo bu voqealar uning ko'ksida bir umr nafrat bo'lib tugunga aylangan edi. Qish qahratonida xonadonning chirog'i nosozlik sabab o'chib qoldi. Ayol qo'shni xonadondan yordam so'rashga majbur bo'lib, qo'shni ayolga "Xo'jayiningiz imkoni bo'lsa chirog'imni ko'rib bersin" dedi. Ammo qo'shni ayolning bergan javobidan Uning butun a'zoi badani muzlab ketdi. Bizni uyga qaytib chiqmang. Erim sizga yugurdak emas, xizmatingizni bajaradigan. Shu voqea sabab ayol butun odamlardan asta-sekin o'zini chetga ola boshladi. Uning kunduzi ham, tuni ham bir xil edi. Tunlari farzandlardan berkitib yig'lab olardi. Hayotning achchiq sinovlaridan uning yuzlariga ertaroq ajin tushdi.
Tim qora sochlariga ham mashaqqatlar o'z ta'sirini o'tkazib, oq oralay boshlagan edi. Nozik yelkaga tushgan hayot tashvishlari vaqt o'tishi bilan uning tiq qomatini dol qildi. Jajji farzandlarining kamoli uchun u yashashga, oldinga intilishga majbur edi. Hayot zarbalari uni yanada kuchli bo'lishga sabab bo'ldi. Endi unga ayollarning nafratli qarashlari, ortidan bo'layotgan gap-so'zlar, bo'xtonlar, erkaklarning unga suqlanib qarashlari pisand bo'lmaydigan darajada mag'rur ayolga aylangan edi. Oradan yillar o'tdi. Zulmatli kunlar tugab, Allohning va'dasi, sabrli kunlar uchun mukofotli shirin damlar keldi. Bugun u eng baxtli ona. Chunki farzandlarining barchasi hayotda o'z o'rnini topgan. Adolatli, xalq xizmatidagi taniqli insonlar. Ular onalarning necha yillik zahmatli mehnatlarining shirin mevasi. Bugun o'sha kulba o'rniga yangi uy qat ko'targan. Chiroqlari bemahal o'chgan o'sha xonadon bugun eng charog'on uyga aylangan. Qiyin damlarda ulardan voz kechgan yaqin qarindoshlar bugun ularning atrofida parvona. Kunlarning birida uylariga onaning ovsini mehmon bo'lib keldi. Uning qalbi qoraligi, baxilligi va husumati shundoq yuzlardan bilinib turardi. Dasturxon atrofida o'tirishganida ich-ichidan ularning xursandchiligini ko'rib, ich kuyardi. Xayolida ovsinim ichidan pishgan pismiqi ekan. Eridan qolgan dunyoni endi chiqarishini qara. Shuncha yil o'zini bechora qilib hammani rahmini keltiraman deb o'ylaganda, erim tushmagir soddada doim kelinga yordam bera olmadim deb shuncha yildan beri men bilan urushib keladi. Mana endi ko'rsin, bechora kelinni qanday pismiqi ekanligini. Kunlarning birida katta o'g'il ukalari bilan onasini haj safariga yuborish haqida maslahatlashdi. Har bir musulmon umri davomida intiqib kutadigan o'sha vaqt bugun kelgan edi. Farzandlar yig'ilishib onaning zoriga hajga borishlarini xabarini yetkazdi. Inson umrida u kim bo'lishdan qat'iy nazar, bundan ortiq baxt bo'lmasa kerak. O'sha kun ularning umrida hamma qora kunlar tarixi yopilib, eng baxtli onlar yuzaga chiqqan edi. Ona uchun solih farzandlar tarbiyalashdan ortiq baxt bo'lmasa kerak. Bugun u ona hoji ona, mehribon qaynona, nuroniy buvijon. Ularning xonadonida endi sabr evaziga hech qachon ziyo uchmaydi. Chunki bu oila Islomning arkoniga qurilgan oila edi. Buvi nabiralarning quchog'ida ularga Islom ilmidan, Qur'on Karimdan, hadisi sharifdan ta'lim berayotgan buvijon. Nabiralarning lafzidan chiqayotgan Qur'on oyatlari har qanday qalblarni titratib yig'latishadi. Bir inson tarixi asli bir kitobga sig'mas xilqatdir. Uni ta'riflashga esa qalamim ojiz.